Dasturlashni o'rganish uchun yana nimani bilish kerak? Shubhasiz bu til dasturlash tillaridan tashqari ingliz tili. Ammo dadagas ikkala tilni ham baravariga o'rganishingiz mumkin. Ingliz tili kurslarimizga quyidagilar kiradi: English Kids, Foundation, Pre-Intermediate, Intermediate, Pre-IELTS, IELTS, Speaking hamda individual kurslar. Ingliz tili kurslariga yozilishdan oldin sizning darajangiz test yordamida aniqlanadi va shunga mos kurs tavsiya etiladi. Kursga qo'shimcha tarzda biz bepul kitoblar, coffee break, daraja aniqlash ya'ni mock imtihonlari, zamonaviy jihozlangan sinfxonalarni ham taqdim etamiz. Biz faqat kattalar uchun emas, balki bizning kelajagimiz bo'lgan bolajonlar uchun ham ta'lim beramiz. Ular ham stansiyamizda aktual bilimlarni olishlari mumkin. Data Kids loyihamizda biz robototexnika, kompyuter savodxonligi, veb dasturlash va mobil o'yin yaratish yo'nalishlari bo'yicha ta'lim beramiz. Bu kurslar kelajakda dasturchi, injener yoki IT sohasining boshqa yo'nalishlarini egallash istagan bolalar uchun asos bo'la oladi. Data Kids ota-ona uchun kichik qadam, bola uchun esa ulkan sakrashdir.